Alo, Kem. Hatta çakar ben gelirim. Kem, ana okey restoranı yaklaşken bugün bir de mazakalıyla, kapkalıyla. Alo. Tushunmadım. Menga qaragin o, yaxshimisan? Sanmisan o, internetda ana nitot bidot gaplarni yozadigan menga qaragin o, gapingga javob beradigan bolamisan san? Mana bu yerga kelgin gaplashib olaylik san bilan. Ha? Nima? Okelar bu putit xot. Davay, yura, davay, ayta, xot mi? Xot mi? Marko darin. Ha, okey, telefonda siz bilan gaplashdimmi? Ha, men bilan gaplashdingmi? Nima? O taqir tuqurlaring siz kela olmaysanmi san meni oldimga? Baya qara qanaqa taqir tuqur nimani pazvalat qolsan o'zingga nima olasan? Baya qara to'xtir. Baya qara san nimani xolab chaqiryapsan bizan qanaqa gaplashish kerakmi bilan xolasan fiziski xolasan moralni gaplashamiz. Kimsan san o'zi? Kto ti yes pashizni? Menga qaralaring og'zi mazalaringni qochirib qo'yman bekorman bilan unaqa gaplashyapsanlar chiroyli vestik qillaring o'zlaringni. Qo'lingni attirgina menga qarasan o'zingdan ketyapsanmi? Birga bir urush olaysan aqling yetadimi? Menga qara u. Urushasanmi san? Ha? Urushasanmi? Ha? Sandan so'rayman u. Voy vashu. Husningni yo'qotib qo'yibsanlar. Esanlar masala to'xtab turlaring esanlar. Hozir 1 minut to'xtab turlaring. Alo, brat. Mabda taqir tuqurlari chaqir tuqurlari sizga menga o'zini nimadir vistik qilib qanaqadir kadr rivinni kodlarni menga qo'yibotdi. Ki qonunni men o'qib chiqqan. Mana shu diplomni ko'rsatib yuboring, brat, o'qi biligi. Mana beraman gaplashvor. Alo. Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz, sizmisiz? Bo'ldi, aka, xo'p bo'ladi, aka. Xo'p bo'ladi, aka. Bo'ldi, tushundim sizni. Aka. Men bir aytishki o'zimiz ukamiz bola, sekinroq shapalaverasiz. Bratuxa, biz paradichik mushugimizni endi o'zayotgan bolalarni sindirmaymiz deb shapalaverib. Bismillahir rahmonir rahim. Bratchika, chertik kelganmisan?